Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun video rolikimizda Instagramdagi qiziqarli trend video roliklari sizlar bilan birgalikda tomosha qilamiz va reaksiya qilamiz. Video ostiga like tugmasini bosib, kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Qani unda boshladik. Ba'zan choyga ko'ngil na qahva istar, na qahvaxona, qahva bir bahona. Juma muborak dedimi? Ana ham ko'ngil na qahva Ela da sensação. My name is Mikey Gooby and people call me Goob. endi mayli. Ana brat o'zi to'g'ri aytganda Instagramda aytdi-yu. Tun edi chiroyli sukunat edi, osmon moviy edi, yulduzlar to'la. Ichimda bir ovoz nimadir dedi, yurakka solindi tanish g'ulg'ula. Yaqin kelaverdi, ketsam-da yiroq, negadir meni do'st bilaverdilar. Qochishga rosa ham urindim, biroq dardlarga o'qralib kelaverdilar. Zamanu qaytaman. Dastga tushib ber. Degaylar yolg'izga xudoyimdir yo. I just can't get you. Alloh ham aytgan, harakat qilsang beraman deb. O'shancha ishlash kerak hozir. Pulni bosib topadigan. Я хочу белый дом, голубые ставни. Endi dalboyoblik darajangiz me'yordan ortiq bo'lsa 10 million oylik beriladi. $2 million 27 millionta like yiqqanmi? Assalomu alaykum. Mayma ketdim. Eng yaqin do'sting bilan xayrlashganingda. U meni yaxshi ko'radi. O'zing pas Mayma. Buyaka. Keyin qo'yib yubordim-da, zarb bilan og'zidan uchib chiqib ketdim. Buyaka.
С Новым годом поздравляю. Nima? Mas ko'p qorni ko'rganda meni sesimga tushorat tomon o'raylar. Oldin ertalab turib maktabga qizlarga qarotgani borar deydi. Maktabga hozir bugun maktab ham yo'q, nima qilsam ekan? Studentlar ko'p bo'ladigan joyga borib olib qarotaymi, jinniga o'xshab hali 9 da chiqib olib. Qo'y endi mol dodirib pop deyishmasin ha. 2005 yil ham 3-kurs o'qib oldi. Shu mol jinni nima qilyapti deyishmi? Kichkinaligimda ota-onalarimni farqqa kallasiga tekkan qizlarga rasot. Just need time. Snapping 1, 2. Where are Brabo da putaria. Looking at the flowers, I sit for hours. Onda puli ko'plarga qanaqa munosabat qilishadi? Atrofida 38 ta odam aylanib turadi, o'rtada puli ko'p bunday qilib indamay turadi. Hali ora-chiradimni bir ikkita gap tashab Ko'ngil na qahva istar, na Ayb yo'q degan. Miyamni bo'lmag'ur narsalar bilan zaharlagan kim? Bekordan tongdan shomgacha mashq qildimmi? Kim meni taqdirimni butkul o'zgartirib yubordi? Men siz nima ham qila olasan? Meni bog'lab qo'yib, o'zing jangga otlandingmi? Senga qanday yordam? Sinfdoshlar degan yurpa, sizlarda ham bormi haligi xotira maydonchasi bo'lib ketgan yurpa bor-ku? Hech kim yozmaydi haligi. Bari palonchi-valar, zodajonlar to'plangan yurpa. Ishi hokimnikidan ham jinday ko'proq odamlar bitta yurpaga to'planib qoladi-yu. Hech kim yozishi, hali reklama tashab turadigan bot ham oxiri ukalar to'g'risi ba'zi blogerlar uyatmasa ham men uyatyapman, faqat reklama tashargan u bu narsa deb turinglar deb yozadi-yu oxiri. O'ttashi yurpa, u yurpa ochilayotganda ahil bo'lamiz, inoq bo'lamiz, hech qachon tarqalmaymiz, mana shu deb bir-birimizdan xabar olib turamiz deb ochilgan. Asldan keyin eski yurpa sotadiganlarga 3 marta sotdik yurpa, itam bilgan yo'q, to'g'risi. Ikkita yurpani darg'asi oladi haligi tumanliklarda qanaqadir yangilik yo'lib, qotillik yo'lib Telegram yurpalarga, kanallarga tarqab ketsa videolar asini tashab turadigan. U bolalar, qizlar va shu oxirgi martalik Opendetga dadasini erkasi degan niklari borligida yozishgan haligi. O'zbekiston aholisiga Saturn deganda sayyora hayoliga keladigan paytlar bor. Ozodbek Nazarbekov qo'shiq aytib yurgan paytlar aslida yozilgan. Sinfdoshlar Siz aytish bilasizmi? yo'q. Shirchi. yaxshi bu shunchaki kishi. Sog'inasan gunoh bo'lsa ham unutildi. Hi. Look, I got us something. One for me? Напомни мне, чтобы я больше не приезжал, чтобы Elmurod chaqirib olgan menga. Elmurodni. men mo'min o'zgarmagansa hamon boqishlar. Nega boshqa sinflar qilishadi divatim? Chunki ularda sekirdim, meni sekir olmadim. 4-5-soatga
Don't you shed a tear. Oh, you're my secrets if you don't have tears by your beat. If you don't, I snowman. Don't you shed a tear. Знаешь что? Даже если у любящего тебя человека есть тысячи причин уйти от тебя. Okey do'stlar, bugungi Instagram reaksiyamiz shundan iborat edi. Video ostiga like tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi video roliklargacha ko'rishguncha xayr.